Assalamu alaikum, kanalımda hoş geldiniz. Bugün non-tayarlı geldim, şunu görsat veremem. Süt bilen aldım hamurda, sizler adı su bilen alışılara mümkün. Bir kaşık damaşnik kaymak soldum. Tuz, az yine şeker, droş, ılık süt. Hamasını aralaştırıp hamur tayarladım. Kapkolunu yapıp ısıca yoğurup koydum. 20 minutdan keyin ko'tarilib chiqdi. Drojni ko'p solib qo'ysanglar, ham drojni hidi kelib qoladi, ham qanday desam, ajoyib hid kelib qoladi. Shuning uchun drojni qancha oz solsanglar, shuncha non chiroyli chiqadi. Sveji droj bo'lish kerak. Sveji deganim yangi, suxoy drojni ishlatsanglar ham yangi bo'lsa, o mahalda yana ham chiroyli chiqadi. Xamirlarni kichkina zuvalacha 8 ta oldim. Chekadagi zuvala 3 ta katta zuvala bor. Ular o'zimizni kulcha non uchun boshqa video uchun tayyorladim uni. Shuning uchun chekadagi katta zuvalalarni ko'rsatmadim. Ko'rinib turgandek. Bu o'zimizni shu kichkina zuvalalarda mayda-mayda tayyorlagan nonlar. Lezvani yangi yaxshilab yuvib, krant tagida quritib olgandan keyin shaklini o'zingizlar bilasizlar. Men shu usulda yonboshdan 4-tasini yonboshdan chizib qo'ydim. Qolgan 4-tasini o'rtadan bitta chizik, undan keyin yana chekalardan barkka o'xshatib, lezvani qattiqroq botirib turib chizsanglar, u mahalda shakli yana ham chiroyli chiqadi. Men prosta ustiga gulga o'xshab chiqsin deb, shuning uchun qattiq bostirmasdan chizdim. Qattiq bostirib chizsanglar, yana ham qandaysam chuqur bo'lib chiroyli chiqadi. Men ustiga prosta shakl chiqsin deganim uchun uncha bostirmadim. Ustiga o'zi faqat nonga qatiq bilan sedana yoki hech narsa surmasdan pishiriladi. Men ozgina tuxum bilan qatiqni aralashtirib, sveti chiroyli chiqsin deb shu usulda pishirib oldim. Duxovkada ko'rganlaringizdek juda ham mazali, juda ham shirin bo'ldi. Ustini yopib qo'ydim ozgina duxovkadan chiqishi bilan. Ondan keyin sirazi olib yedik. Yoqimli ishtaha. İnşallah bu videomam sizlarga yoqqandir degan umiddaman. Yangi videolarda ko'rishguncha hozircha yaxshi ko'ringlar, sog' bo'linglar.